O'zbekiston umumiy uyimiz. Bu cümleler, bu ibaralarni mamlakatimizda istiqomat qilayotgan 130 dan ortiq turli millat va elat vakillari chin yurakdan izhor etishadi. Aynan 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan mamlakatimizning barcha nuqtalarida xalqlar do'stligini tarannum etuvchi turli madaniy ma'rifiy tadbirlar va festivallar tashkil etilyapti. Bugun festivalning navbatdagi manzili Jizzax shahri. Jizzax shahrida ko'rib turganingizdek, markaziy shoh ko'chalarida turli millat va elat vakillari, yoshlarimiz, butun aholimiz jamuljam bo'lishib, hozir mana marafon boshlandi. Hamyurtlarimiz bilan suhbatda davom etamiz. Aynan bugun viloyatimizda faoliyat yuritayotgan 6 ta milliy madaniy markaz faollari ham mana shu marafonlarda, mana shu tadbirlarda faol ishtirok etishmoqda. Hozirgi suhbatdoshimiz esa viloyat Qozoq milliy markazi rahbari O'tep Saydamonov. Assalomu alaykum, bayram muborak. Alaykum assalom. Mana ko'pchilik elimizda bugun mereke to'y ulkan, mana xalqlar do'stligi meyrami. Turli yillar millatning birga bo'lsinday to'y merekeni o'tkazib jatirimiz. Mana 30 yillik meyrami. Mana prezidentimizning atab o'tgan 30 yil kuni xalqlar do'stlik meyrami deb atab o'tgan edi. Shuni mana to'ylab atirimiz hozir. Xalq o'ti irza 70 yoshdan 70 yoshga chevirdegandek mana aralashib ketgan joyda yelmiz mana. Birlik bo'lsa tirlik bo'ladi. Intimoq birlikda o'ta qo'nishda irza. Bo'lsa meyramın osunday meyramlar bola versin. Bunun barligi elimizning, yurtimizning tinchligining belgisi. Öte qonishda irza jastarda karlerde barligi. Mana prezidentimiz yelbasimizga rahmet. Qo'shinchalikda bo'lsa tinchlikning belgisi ko'y endi osi. Aralasib O'zbekiston Respublikasida yashayotgan xalqni osi meyramma qutlayman. O'zbekistonda istiqomat qiluvchi har qanday fuqaro tili, dini va kelib chiqishidan qat'iy nazar teng huquqqa ega ekanligi bosh qomusimiz konstitutsiyamizda ham kafolatlab qo'yilgan. Festivalda yoshlarimiz ham faol ishtirok etyapti, ularning taassurotlarini sizlarga o'rtoqlashamiz. Har xil millatlardan do'stlarim bor, biz ular bilan aql, ahil, inoq hamda bir-birimiz bilan juda yaxshi chiqishib, biz ular bilan birgalikda tadbirlarda qatnashib kelamiz hammamiz birga. Necha yillardan beri boshqa xalqdagi do'stlarim bilan tanishni orzu qilib yurgan edim. Mana prezidentimizga mingdan ming rahmat, shunchalik bizga sharoitlar yaratib berib, boshqa millatdagi tengdoshlarim, opalarim, ular bilan juda ham tanishdim. Men bundan juda ham mamnunman. O'zbekiston bag'ri keng diyor. Bu yurtda tarixan shakllanib, bir necha yillik turmush tarzi natijasida ta'bir joiz bo'lsa o'zaro birlashib ketgan rang-barang madaniyatlar, o'ziga xos an'ana va urf-odatlar, turli millat va elat vakillari hamjihat do'stona umrguzaronlik qilishadi. O'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik, qoraqalpoq, turkman, tatar, rus, turk, ozarbayjon, koreys, arman kabi ko'plab millat vakillari o'zaro og'a-ini, do'sti birodar bo'lib, shu yurt ravnaqi uchun turli sohalarda yelkama-yelka mehnat qilib kelishmoqda. Xalq ta'biri bilan aytganda, ularning bordi-keldi, qudandachilik munosabatlari ham tobora o'sib bormoqda. Qolaversa, o'z madaniyatlari, tillari, dinlarini nafaqat saqlab qolishi, balki rivojlantirish uchun barcha sharoitlar mavjud. Jizzax viloyatida aholisi ayni kunlarda 1,5 milliondan ortiq aholini tashkil etayotgan bo'lsa, 2,5 mingdan ortiq bu yerda koreys millatiga mansub qardoshlarimiz ham istiqomat qilishadi. Bugungi bayramni koreys millatiga mansub vatandoshlarimiz ham o'ziga xos tarzda nishonlashyapti. Omoni omoni, nay omoni. Qiyin chara, qiyin sara, nyakimi arane. Sana munosabat bilan Jizzaxda tashkil etilgan Do'stlik festivali viloyatdagi barcha millat va elat vakillarini so'lim o'rdabog'iga jamladi deyish mumkin. Tadbirda turli millat urf-odati va qadriyatlari aks etgan ko'rgazmalar tashkil etildi. O'zbek, qirg'iz, rus, tojik va boshqa millatlarga xos ashula hamda raqslarni festival ishtirokchilari olqishlar bilan kutib olishdi. Bizim Jizzax viloyatida 50 mingdan ziyod qirg'izlar yashashadi. Biz o'zbek boshqa millat vakillari bilan bir og'a-inidek, aka-uka bo'lib, bir oila farzandlaridek yashayotamiz. Shunday bugun mana do'stlik bayrami munosabati bilan bizni mana shu
Tumanlarımızda bolcatkan, mahallelerde bolcatkan bayram bana bugün Cizak şaharına koştu. Şaharda bana kalan kança milletli vakıldarı. Biz de vilayatımızda 70'den artık milletvekilleri çalıştı. Bana şunların bağırdığı çıkışkan. Bana şunlar bugün bu bizden öde etken bayram bizge bana şu bağırdık halklarının birliğini tamındaydı. Özlere dostluğunu, kan kardeşliğini tamındaydı. Şimdi eken biz bugün bana şu Kırgız yeri namından bana şu Respublikamız halkını bana şu dostluk bayramımının kızgın kutluktayız. İyilikler dileyimiz. Bana şunday bayramda her günü gibi olsun. Korup durganingizdek bugün hunarmandlarımız ham özlerinin hunarmandçilik ve icat namunalarından uşbu festivalda faal iştirak etçi yaptı. Ana şunday hamyurtlarımız bulan sohbatta devam etmemiz. Ben Baxmal tumanı nauka paralar yığınıdım ben. Bana şu egerçilik bilen şükürlenemiz. Bu eger ham atka ham kevandazga mas buladı. Yengil, kulay, attı hiç cahini urmaydı. Halvanga nakulaylık tutturmaydı. Hal yakaçlarımızdan halanıp hiç cahige mı kurulmaydı. Kililer bilen yapıştırılıp ki yigirma bölekten bitti yeger buladı. Ustalardın tanımsız mehnatı atka hem yaraşadı hem atka kulaylıklar tutturadı. Jizzax shunday hududki, barcha tumanlarda turli millat vakillari istiqomat qilishadi. Masalan, Mirzacho'l tumanida qozoqlar, Zomin va Baxmal tumanlarining tog'li hududlari, shuningdek Arnasoy va Do'stlik tumanlarida qirg'izlar, Forish, Paxtakor, Yangiobod tumanlarida tojiklar, G'allaorol tumani va Jizzax shahrida rus hamda tatar millatiga mansub do'stlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Bu xalqlar shu darajada o'zaro yaqinlashib ketishganki, turmushi, hayot tarzi, to'y va ma'rakalar ham bir xalq o'laroq shakllanib ulgurgan. Mirzacho'llik hamyurtlarimizni ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana ularning milliy taomlari besh barmoq, qolaversa qimron va shu kabi sarxil oziq-ovqat mahsulotlarini, milliy taomlarini uchratishingiz mumkin. Qolaversa bugun ularning o'zlarining milliy kuy-qo'shiqlar bilan ham ishtirok etyapti. Tashkil etilgan konsert dasturi davomida turli millatlarga xos kuy va qo'shiqlar ijro etilib, milliy raqslar namoyish etildi. Jizzaxda hozirgi kunda qozoq, qirg'iz, rus, tojik, tatar, koreys milliy madaniy markazlari faoliyat yuritib kelmoqda. Ushbu milliy madaniy markazlar milliy an'ana va urf-odatlarni rivojlantirish bilan bir qatorda davlatlar o'rtasidagi do'stlik aloqalari rivojlanishiga ham munosib hissa qo'shishyapti. Mana shu milliy markaz orasida, markazlar orasida tojik milliy markazi ham o'zining nizomiga muvofiq xalqlar o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash, tojik xalqining qadimiy an'analarini, qadriyatlarini saqlash, rivojlantirish va uni kelgusi avlodga yetkazishda faoliyat ko'rsatib keladi. Biz bu yil Tojikiston Respublikasining So'z viloyati bilan hamkorlik shartnomasi tuzdik adabiy aloqalarni rivojlantirishga. Hozir biz O'zbekiston, Jizzax viloyati, Samarqand viloyati va Tojikistonning So'z viloyati ijodkorlarini asarlarini bir yagona to'plamda ikki tilda shiru shakar shaklida chop etishga tayyorlayapmiz. Bu O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasidagi diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi bayramiga munosib sovg'a bo'ladi. Milliy madaniy markazlar vakillari tomonidan tashkil etilayotgan O'zbekiston umumiy uyimiz, vatan yagonadir, vatan bittadir, qudratimiz birlik va hamjihatlikda kabi ko'plab tadbirlar, festival va konferensiyalar ham xalqimizning chinakam do'stlik bayramiga aylanib ulgurgan. Jizzax viloyatida 6 ta milliy madaniy markaz faoliyat olib borayotgani, 30 dan ziyod millat va elat vakillari istiqomat qiladigan vohadagi ma'naviy va ma'rifiy muhitning yanada sog'lomlashuvida ijobiy ahamiyat kasb etayotganligini ta'kidlash zarur. Do'stlik festivali konsert dasturi bilan davom etdi. Vaqt aytib sen bilan vaqt olmoq oson.